Mənim adım Bobur Şakirov. Mən şu Toshkentdə duramam. Mənə Xudoga min qatra şükür ki, mənə şu günlərə Allah yetkizdi. Qur'onda aytilgan ekan, innalloha ma'as-sabirin, sabr qilgan odamlar menga yaqindir. Shuning uchun mana sabr qiluvdik, Alloh taolo shukr yetkizdi. Endi aytishim kerakki, mustaqillik biz uchun Xudo tomonidan bo'lgan bir ne'mat. Uni biz chechenlarga o'xshagan, bosniyalarga o'xshagan qon bilan, jon bilan olganimiz yo'q. Alloh bizga yubordi. Shunga shukrlar qilamiz. Endi albatta bir 70 yil bir totalitar qonunsiz bir jamiyatda yetilib 2-3 avlod o'tgan bir xalq 5 yil ichida hozirgi insoniyat kirgan sivilizatsiyaga shu yuksak darajaga yetishi qiyin. Buning uchun albatta vaqt kerak edi. Biz ham shoshilganmiz o'z vaqtida. Men 10 yil mana shu bolsheviklarga qarshi kurashib 10 yil o'tib chiqqanman. Keyin mana bu yoq Amerikadan kelib bu yerda yana ozgina jabrlandik. Men undan afsuslanmayman. Lekin mana bugun mana shu davrada yig'ilib biz butun insoniyat allaqachon buni bosib o'tgan bir pog'onaga birinchi qadam tashlayapmiz. Ya'ni bu hozirgi mashhur bizaning prezidentning, prezidentimizning mana shu hozirgi sharoitda, ya'niki endi iqtisodiy islohotdan keyin mana siyosiy islohotga o'tish kerak. Shu davrga biz keldik degan so'zlarining natijasi bo'lsa kerak. Inshaalloh oxir xayrli bo'lsin. Endi mana Arzimov hozir juda yaxshi gaplarni aytdi. Men o'zim bu jamiyatga to'g'ridan-to'g'ri hech qanaqa hissa qo'shganim yo'q. Lekin sirtdan bu narsani ko'rib, haqiqatan bu odam aytgandek, bu narsaga hech kim jon kuydirib, shu 5 yil yo 4 yil ichida mashhi hozirgi davrgacha mana qilgan. Davlat tomonidan hatto berilgan konstitutsiya huquqini, o'zimizning insoniy burchimiz, o'zimizning insoniy haqqimizni tushunmaganligimiz, unda chuqur anglamaganimiz, avvalgi bo'lgan undan hali qaytqanim. Endi ma'lum bo'lganki, O'zbekiston hozir dunyo qarorga chiqdi. Endi bugun biz nimani gapirmasak, bu vatanimiz uchun, xalqimiz uchun. Biz ikkiga bo'linib, muxolifa bo'lib, hozirgi davlatning ichida bo'layotgan ishlarga o'zimizni qarshi qo'yish niyati yo'q. Biz endi o'zimizning shu davlat tomonidan, ya'ni har birimizning ishtirokimiz asosida vujudga kelgan shu qonun qoidani amalga oshirilishi kim tomonidan bo'lmasin. Hokimiyat tomonidan bo'ladimi, yerlik ham, yo bo'lmasa jamoat tomonidan bo'ladimi, shuni talab qilishimiz. Endi bu har birimizning muqaddas burchimiz. Shuning uchun mana bugun mana shu yaxshi bir yig'ildik, shu yerda ochiq endi bilib olishimiz kerak. Bu 60 ta ekanmiz bugun. 70 ta ekanmiz. Bu bilan inson huquqini himoya qilib bo'lmaydi. O'zbekistondagi ahvol bugun og'ir. Bu prezidentning yoki bu hozirgi bo'layotgan hali anaqa ayb emas. Bu 70 yillik shu vahshiy jamiyatning asorati. Endi shuningga biz bel bog'lab shundan chiqarishimiz kerak. Bugun u biz bir davlatning a'zosimiz. Bizda MVDmi, KGBmi, bu hammasi bizni o'zimizniki endi. Bu Moskvaning hammasi bundan hayiqib, bulardan qo'rqib cho'chish kerak emas endi. Chunki Amerikada men 2 yil yashagan bo'lsam, odamni yer deb men so'rgan odamman deydi. Men politseyskiyman deydi. Undan hech hayiqmaydi. Yo u bilan bir anaqa qiladi. Demak, biz endi shu oldingi KGBni faraz qilib, oldingi MVDni faraz qilib turib, bugun hammasini cho'chishimiz kerak emas. Biz har tomonlama shu jamiyatda birga bo'lishimiz kerak. Og'ir, yengil, qiyin, chamalarda. Lekin biz mana 4 yil mavashi shu jamiyatni faoliyat ko'rsatdikki, juda ham tashkilli qildik. O'zimizni konstitutsiya huquqlarimizni farmoyishga yo'l qo'ydik. Каждый народ заслуживает своего царя. Орыслар. Яғни енді біз
özümüzün maşı prezidentimiz bana bugün şu bana radyo televizyon arkalık etliyetken gepler bu prezidentin gepi. Demek bunu biz mahkeme asılışımız gerek. Bunu biz talep kılışımız gerek adamlardan. Hakimiyetten bu kayerge varmasa talep kılıp şunu becerişini etmemiz. Bunun için biz aktif iştirak etmemiz gerek. Bu cemiyet kengeyiş gerek. Bu umumi halk cemiyeti eğleniş gerek. Bette hiç kanaka bu anaka yok. Bette bir cinayet yok. Diğerde bir alege, cemiyetini ki bölüp taşlaş, yok ki onu perçeleş niyeti yok hiç kimin. Özünün desturu, kanun boyunca verilgen hukukun talep kılış. Bunun için ben olayım ben ki her bittemiz, kolumuzdan kevinçe, şu nesil aktif iştirak edip bunu teşvikat edişimiz gerek. Bu bizden hakkımız, bu bizden konstitusiya tamamından, cemiyet tamamından, alırsan prezident tamamından, keçe ayı günü davet kılına etkenlerse, şu yol bilen biz özümüz vatanımızın parlaklarımız, şu yol bilen biz vatanımızın bugünkü şu aldığı koyulgen, asırlar boyu kide etken arzu, ümitlerinden amel başlarımız. Şulardan en gerekliği şu siyasi mahpuslarının kutları üzüşkeni, kuplarını azat bölgenleri, kupları af etilgenleri doğrusu da cüde kup yapılıyordu. Ama şu özümüzne şu hazır inanıp durgen hakimiyetimizni, rahbarımızni o'z qo'llari bilan imzo chekilgan konstitutsiyaning 61 moddasiga binoan din davlatdan ajratilgan, lekin hamma vijdon huquqiga, vijdon erkinligiga ega degan modda juda qo'pol ravishda buzilayotganligi to'g'risida hech kim gapirmayapti. Gapirib o'tilmoqda u yoki bu darajada. To'g'ri, keyingi yarim yil ichida, bir yil desam xato bo'ladi, chunki bundan bir yil ilgari men o'zim nohaq tuhmatni menga qilingan tuhmat asosida men o'zim o'tirib chiqqanman. Shuning uchun keyingi yarim yil ichida siyosiy muxolifatga nisbatan yumshash bo'ldi. Chunki siyosiy muxolifat nisbatan o'z faoliyatini yo'q arizalari orqali to'xtatgan, yo'q bo'lmasam qorin g'amida kechirasizlar, chunki iqtisodiy qiyinchilik hammamizning boshimizda. Shu tufayligina tirikchilik o'tkazish, bola chaqa boqish bilan ovora bo'lib qoldi. Siyosat yoki biror jamoaga qo'shilib uni muhokama etish masalasi umuman hammani yodidan ko'tarila boshladi. Ammo shular qatorida bizani xalqimizni, xalqimiz islom xalqi, musulmonlar, muslimalardan iborat. Ana shu muslimalar, musulmonlar juda qattiq ta'zik ostida. Hokimiyatni uning strukturalari, ya'ni davlat xavfsizligini himoya qilish, militsiya, prokuratura organlari endi o'zlarini yo'nalishlarini boshqacha formada takomillashtirmoqdalar. Ya'ni ilgarigi siyosiy muxolifatlarga tashlangan nasha, qoradori, o'qlar ko'pchilik shu islom oddiy musulmonlarga, ko'proq oddiy musulmonlarga tashlash, ularga shu yo'l bilan tuhmatlar asosida qamash, tazyiqlar o'tkazish nimalari faoliyatlari kuchaygan. Ya'ni hozirgi nashlar qaysi bo'lishidan qat'iy nazar, u viloyatlarda bo'lsin yoki shu o'zimizni poytaxtimizda bo'lsa, ayniqsa poytaxtda muslimalarga nisbatan bo'layotgan ta'sirlar oddiy muslimalarga, ular radikalmi, siyosatni umuman tushunmaydi. Hokimiyatdan doimo minnatdor bo'lib kelgan muslimalarga nisbatan ta'sirlar nihoyat kuchaygan hozirgi paytda. Ular oddiy xalqni, imonga, muslimalarni yoki oddiy ayollarimizni imonga, bola chaqa bolalarni tarbiyalashga, ularni
ayollar sifatida, er sifatida, ayol sifatida, uy egasi sifatida, erga munosabat, erga xususiyatga, yuqorilarni tarbiyasida, ona sifatida ularni tarbiyasida kamchiliklarni tuzatishga bo'lgan harakatlarini ta'qib qilinmoqda. Go'yoki ular emishli maqomiylar. Vaholanki, bizani nafaqat jumhuriyatda, butun O'rta Osiyoda vahobiylik degan narsani o'zi yo'q. Xalqimiz hali islom nimaligini tushunmaydi, iymon nimaligini tushunmaydi-da, unga vahobiylik tanlasini. Qadriyatlarimizni anglay boshlagan xalqimizga vahobiylik boshlanishida islom fundamentalizmi degan tamg'ani bosgan hozirgi jumhuriyat rahbarlari keyingi vaqtlarda vahobiylikni bayroq qilib ko'tarib chiqib, hatto musulmonlargacha ta'zim o'tkazib boshladilar. Men hammasini gapirib o'tirmayman. Faqatgina chunki juda ko'p birodarlarimizning ichida hozir hokimiyatda siyosatda, inson huquqlariga bo'lgan siyosatda ancha yumshagan deydigan, ya'ni demokratik yo'nalishda ketmoqda. Mayli qaysi yo'nalish, qaysi darajada bo'lishidan qat'iy nazar, juda yumshagan, ancha yumshagan degan mulohazalar qilaman. Men bunga o'z e'tirozimni bildiraman. Yana qaytadan aytaman, bu mulohazalar shunchaki bularni uchratishidir balki, lekin bu yumshatish qo'shtirmoq ichida yumshatishlar boshqa yo'nalishga ketayotganligini ko'pchilik bilmaydi. Hududidagi masjid qoshidagi ayollar madrasasidagi 19-20 avgustda bo'lgan voqea. Ya'ni yumshalishni men voqelikni shu kundagi qo'shtirnoq ichida yumshalishni natijasini sizlarga gapirib beryapman. Shu yerdagi mudarrisamizni buni men ochiq aytaman, agar hozirgi ilmiy tilda akademik degan nomni birorta shaxsga beradigan bo'lsak, unvonni islom dunyosida ayollar ichida bizani bor yo'g'i bittagina ayolimiz bor. Bitta bor, lekin bu shu ayoldagi akademigimiz yo'q islom dunyosida. Bor, juda ko'p olima ayollarimiz ko'p islom dunyosida. Lekin Fatimaxon Sulaymonovaga nisbat beradigan bo'lsak, bunaqa ayollarimizni barmoq bilan sanab bo'lmaydi. Ana shu ayol shu masjid qoshida ochilgan madrasaga mudarrisalik qilardilar. Afsuski, hozir. Afsuski, shu narsa hozir juda 19-20-da u masjidda o'tkazilgan bo'lsa, ta'zim hech kim qo'yilmadi, hech kimga nima qilmadi, nima Fatimaxon deva ochilgan deva so'zi bo'lsa, prokuratura orqali bu shahar prokurori Ergash Jo'rayev tomonidan ochilgan, orqasiga vahobiy degan so'z yozilgan emish. Men o'zim ko'rmaganman, lekin bu o'sha tomonlardan eshitilgan gap. Bu narsa endi o'qish faqat o'qish olib boriladi. Tanitish islom bilan tanitish ayollar orasida. 27 avgust kuni Akmal Ikromov hududidagi shtab degan joydagi masjidda ham xuddi shu narsa bo'ldi. Musulmonlarni masjidga qo'yilmadi. Hamma yoni MVD, SMB xodimlari o'rab olib ayollarni hatto masjidga yaqinlashtirmadi. Masjid bekatlarda turgan oq ro'molli ayollarga hatto dubinkalar bilan tahdid qilganlar bo'lgan emish. Eshitishimcha bu ham albatta men buni tasdiqlay olmayman. O'zim ko'rmaganim uchun aytolmayman, ko'rgan bo'lganda aytardim. Ammo ayollarning ko'pchiligi norozi bo'lib bu gapni gapirishdi. O'sha borgan ayollardan eshitgan ismi sharflarini aytishim shart emas, chunki balki ertaga bular orqasidan ta'zim boshlanadi. Ведь в чём суть нашего общества, главные её проблемы? Это защита прав человека. Именно наше общество объединяет людей разных национальностей. Здесь в этом обществе есть и русские, есть и татары, и другие люди. И весь этот наш коллектив вносит определённую долю в том, что в нашей республике, в отличие от других государств СНГ, мир и покой. И я надеюсь и уверена в том, что все члены нашего общества будут продолжать свою работу именно в этом русле, в том, чтобы были все люди счастливы и не было никакого деления ни на богатых, ни бедных и ни на нации. Потому что горе и беда не имеют своей нации, и оно объединяет людей любых
и возрастов, и национальностей. Каждый человек должен знать свои права и обязанности с самого рождения и до последнего дня. Именно наши, члены нашего общества и само общество обязаны принимать меры к тому, чтобы не были нарушены их обязанности и права. А ведь посмотрите, что у нас творится. Я не говорю о том, что закон плохо работает. Нет, закон у нас строг и суров, и он действительно строго наказывает преступников. Но кто дал право сотрудникам правоохранительных органов, именно милиции, СНБ, прокуратуры и так далее, нарушать самим же созданный закон? В какой статье закона говорится о том, что человека можно задержать лишь за то, что у него была в кармане или дома газета, запрещенная в Узбекистане? Но вы извините, каждая личность имеет право пользоваться любой доступной информацией. Незаконные обыски, незаконные аресты, незаконные задержания. Ведь задерживают не только, допустим, одного человека, задерживают и мать, и сына, держат их в СНБ. Задерживают людей, вот малолетние дети. Ну не за что мать задержать. Или отца, ну подумаешь, на сегодня газет. Ну что с этого? Он же имеет право на информацию, он же имеет право знать, что творится в мире. Я считаю, что задача общества бороться за то, чтобы каждый человек пользовался той информацией, которая ему необходима для своей работы, для своей деятельности. Тот факт, что ряд газет запрещен в Узбекистане, еще не говорит о том, что люди стали более спокойными, более, скажем, послушными. Ведь из той информации, которая дается нам за пределами, мы выбираем ту, которая нам нужна, и та, которая отвечает нашей действительности. И мы сами это прекрасно знаем. Поэтому, уважаемые участники Курултая, я считаю о том, что те задачи, которые были поставлены в уставе, описаны в уставе, именно должны нами выполняться и в своей работе. Каждый должен именно ими руководствоваться. Ну, да, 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 да,